Hormang, charchamayapsizlarmi? Sog'liq zo'rmi? Ish bo'lyaptimi? Uydaman, qishloqda mana. Mana bu siz qiziqqan chuvalchang fermachamiz. Olmabod ichida qilingan. Pora olib kelib tashladik, porini beramiz. Mana bu xaltalarda tayyor mahsulotlar. Mana bu biogumus deganimiz mana shu. Mana shu porini chuvalchang yeb shu holatga keltiradi mana. Mana shu pori. Yaqinda pori berdik, ovqatini berdik chuvalchangga. Xo'p, chuvalchanglar mana bu yerda yashab yotibdi.